Assalomu alaykum hurmatli kuzatuvchilar. Hozir Nur kompleksdamiz. Nur kompleksda oxirgi bir oyda qilingan ishlarni ko'rib chiqamiz. Bu birinchi bosqichda topshiriladigan loyihalarimizni parallelniy holatda mana ko'rishlaring mumkin. Hozirda tom qismiga tom yopish ishlari ketmoqda hamda tunuka ishlarini ham boshlaganmiz. Bular juda ham qizg'in ketmoqda, ko'rishlaring mumkin. Boya aytib o'tgandek, shu birinchi bosqichda topshiriladigan binolarimizni sokil qismiga granit ishlarini ham boshlaganmiz. Granitlarimiz metal granit bo'lib, juda ham sifatlilaridan foydalanganmiz. Ko'rishlaring mumkin. Hozir ahamiyat bermaysizlar, bu parallelniy holatda ishlayotganimiz uchun tozalovda ishlar bor. Biz inshaalloh topshirayotganimizni chiroyli qilib tozalab, o'z egalariga chiroyli holatda topshiramiz. Podest qismida remontlarni boshlaganmiz. Biz rahbarlarimiz va'da qilgandaqa birinchi qavatlarimiz remonti shu holatda bo'ladi. Xudo xolasa ko'rishlaring mumkin. Parallelniy holatda biz glavniy xodga podestga temir eshiklarni ham qo'yib ketyapmiz hozirda. Perilalarni boshlaganmiz. Hozir ularni ham ko'rsatib o'taman. Nur kompleks bu bitta katta shahar. Bu shaharda ko'p binolar bor. Qaysidir binolar mana ko'rishingiz mumkin bityapti. Qaysidir binolar katlaman holatda. Ishlarimiz juda ham qizg'in ketmoqda. Ko'rishlaringiz mumkin. Biz уже vaqtdan yutush sifatida keyingi etapda topshiriladigan binolarimizni startini berganmiz. Ishlarimiz juda ham qizg'in ketmoqda. Bu o'sha Nur kompleks ichidagi ferma, bularning shartnomasi tugadi. Mana buzishni boshlaganmiz. Xudo xolasa bu fermani o'rnida tez kunlarda bino qad rostlaydi. Boya aytib o'tganimdek, biz birinchi bosqichda topshiriladigan binolar bilan cheklanib qolmaganmiz. Bu orqamda turgan binoni ko'rishlaring ham mumkin. Bu blogimizda hozir mana 3-qavatda plitalarni bosib yopdik. Uje 4-qavatga chiqyapmiz. Deyarli bu ham bitish arafasida turibdi. Atrofdagi tartibsizliklarga e'tibor bermaysizlar. Biz hozir real qurilish holatidamiz. O'sha aytib o'tganimdek, ikkinchi bosqichda topshiriladigan binolarimiz tomonga kelganmiz. Hozir bularni ham ko'rsatib o'tamiz. Biz shu birinchi bosqich bilan to'xtab qolmasdan, ikkinchi bosqichda boshlanadigan binolarimiz bilan ko'rib turibsizlar. Ikkinchi qavatga chiqqani bor, birinchi qavatda turgani bor, katlaman qismida ketayotgani bor, katlaman qazilayotgan holatdagisi bor. Biz sizlar duolaring bilan shu ishlarni harakatini qilyapmiz. Xudo xolasa tez va sifatli holatda o'z muddatida egalariga topshirish harakatidamiz. Hormen Javohir. Alaykum assalom, charchamayapsizmi? Tuzimsiz? Nima ishlar ketyapti? Bu blokimizga plitaga qo'yish jarayoni bo'lyapti. Betonlarimiz ham keldi mana hozir. Yaxshi. Yaxshi ketyaptimi? Betonlar vaqtida kelyaptimi? Nazorat qilyapsizlarmi? Prorablarimiz o'rnida. Yaxshi. Katlamanda nima bo'lyapti? Javohir, bu katlamanda armaturalarni zaryadkalarini qilganmisizlar? Ha, bu katlamanga armaturalarga zaryadka berilgan. Yo'lda kelyapti bular. Xudo xohlasa. Bu tomonda katlamanlarimiz ham qazish boshlangan. Bu tomonda katlamanlar qazish jarayoni boshlangan. Gasliti tashkiloti bilan hamnafaslikda ishlayapsizlar. Birdamlikda ishlash kerak, bizga aniq atmetkalarni olib berish kerak. Xato qilishga haqqimiz yo'q. Hozir mana parallelniy holatda biz Nur kompleks uchun kanalizatsiya ishlarini ham boshlaganmiz. Kanalizatsiya montajlari boshlangan. Mana davlat standartlari bo'yicha kolodislarni qo'yib kelyapmiz. Standart bo'yicha berilgan vazifalarni o'z tartibida qilib kelyapmiz. Xudo xolasa juda ham chiroyli holatda bo'ladi.